Bizdagi ovqatlanish shoxobchalaridan birida janjal bo'layotganligi haqida 102 ga shoshilinch xabar kelib tushdi. Holat o'rganilganda xo'randalardan ayrimlari ofitsiantlardan birini haqorat qilgani ma'lum bo'ldi. Voqea joyiga huquq-tartibot idoralari xodimlari yetib borgan. Voqea qanday yakunlangani haqida Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti tomonidan tayyorlangan haftaning muhim xabarlaridan bilib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Sizlarni Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti tomonidan taqdim etilgan haftaning muhim xabarlari bilan tanishtirib o'tamiz. Inson uchun eng bebaho ne'mat bu sog'liq, salomatlikdir. Uni asrash esa har birimizning o'z qo'limizda. Keyingi asrlarda butun dunyoga keng tarqalgan giyohvandlik illati bugungi kunda hammani tashvishga solmoqda. Bu illat nafaqat uning changaligi tushganlar hayotiga, balki butun jamiyatga katta tahdid solib kelmoqda. Shuning uchun ham respublika bo'ylab xavfsiz hudud profilaktik tadbirlari faollik bilan davom ettirilmoqda. Giyohvandlik bo'yicha yo'l patrul xizmat maskanda sodir bo'lgan navbatdagi holatga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Giyohvandlar to'xtatishdi. So'nchagimdan masterga chiqdi. Qayerda olgansan? Internet orqali o'zimni iste'mol qilish uchun. Bir oydan beri har 3-4 kunda iste'mol qilaman. 4 kunda bir 200 so'm olaman. Xizmat vaqtida Toshkent viloyatidan Toshkent shahariga harakatlanib kelayotgan avtobus o'zida shubha uyg'otganligi uchun to'xtatib tekshirgan vaqtimizda haydovchidan o'tkir hidli mumsuvon modda chiqdi. Tekshirish ish jarayonida o'zidan so'ralganda gashish nomli giyohvand moddasi ekanligini ta'kidlab o'tdi haydovchi. Qonuniylashtirib, rasmiylashtirib topshiryapmiz tergovchiga. Holat yuzasidan huquqbuzarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 276 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Poytaxtimizning ovqatlanish shoxobchalaridan birida janjal bo'layotganligi haqida 102 shoshilinch raqamiga xabar kelib tushdi. Holat o'rganilganda kafeda baqir chaqir qilgan ayollar shu yerdagi ofitsiantlarning biriga shaxsiyatiga tegib haqorat qilganligi va fuqaro ichki ishlar organiga yordam so'rab murojaat qilganligi aniqlandi. Qalar alam bizdan ovasi. Qanaqa boshqalar? Kimdan alam bo'ladi? Nima bo'ldi? Mumbai birlasi nima? So'kdi chovasiz mani, hurmatli fuqaro, mani. Kim so'kdi? Ketmasin, joyga o'zingga. Yashash kerakmi? Shahar 102 xizmatidan murojaat kelib tushdi. Ovqatlanish shoxobchasida janjal bo'layotgani haqida voqea joyiga bordik. Bir guruh ayollar mast holatda erkaklar janjallashayotgani haqida guvohi bo'ldik va ularga qonuniy hujjat rasmiylashtirish uchun Bektemir tuman ichki ishlar faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga olib keldik. Qoidabuzarlar O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarligi to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi va 194 moddasi 1 qismida ko'rsatilgan huquqbuzarliklarni sodir etganlikda aybli deb topilgan va ularga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining 1 barobari miqdorida jarima jazosi tayinlangan. Toshkent shahri Sergeli tumanida joylashgan 277 sonli maktab o'qituvchisi o'quvchilarning qo'liga igna va samarez sanchib, ularni shu tarzda jazolab kelganligi haqidagi xabar ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib, keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Holat o'rganilganda boshlang'ich sinf o'qituvchisi haqiqatan ham jazolash maqsadida 5 nafar o'quvchi qo'liga samarez va ignalar sanchish orqali muntazam ravishda jarohatlar yetkazib kelganligi aniqlandi. Hozirda dastlabki tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Hamma onalar qiziqdikda, qo'lini qarasak, rasmga olib tashadik guruhimizga. Hammanikida bir xil voq narsa. Kelgan bolalarimizga yaxshi gapirib, aldab, suldab so'rdi. Ustozimiz bizga ikkita tilda har bir xatoyimiz uchun sanda 10 chiqdi, 5 xatoying chiqdi deb 5 ningni tiqardilar. Nima qo'lingga shunchalik toshirdi u bo'tsi? Yo'q ichidim dedim. Opa iltimos faqat et qo'ymang, ertaga ustoz bilan urushmang, ustozim tiqdilar dedi. Nima tiqdi qo'lingga desam samarez dedi. Nima desam samarez dedi. Nima u samarez bilasanmi nimaligini desam ishkopga qotirasuv bo'lt bilan dedi. O'sha narsani tiqdilar dedi. Bitta aytsang, mana shu teshib qonini tomosha qildirtiraman ham menga degan. Bechora boralar shunaqa shokda yashashayotgan ekan. 2024 yil 16 aprel kuni 277 ixtisoslashtirilgan davlat ulumi ta'lim maktabida boshlang'ich sinf o'qituvchisining ustidan 1-yil sinf ota-onalari murojaat qilib kelishdi. Murojaatni o'rganib chiqqanimizda 2024 yil 15 aprel kuni rahbarlik qilayotgan sinfida o'quvchilarga tan jarohati yetkazgan, og'ir bo'lmagan, ya'ni qo'liga samarez tiqib o'quvchilarni jazolagan.
Shu bilan ota-onalar oldida o'qituvchini chaqirdik. Tan oldi o'qituvchi bo'yniga 2024 yil 16 aprel kuni ishdan bo'shatdik. Qonunchiligimizda haqorat qilish, ya'ni shaxsning shani va qadr-qimmatini qasddan kamsitishga jazo chorasi belgilangan. Navbatdagi holatda fuqaro jamoat joyida alkogol iste'mol qilib, ichki ishlar organi xodimlarini nojo'ya so'zlar bilan haqorat qilib, jamoat tartibini buzganligi aniqlandi. Qoidabuzarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 187-moddasi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Biz bor. Men so'kasiz. Men so'kasiz. Gelirler şey varsa var. Lupoy joyda gaplaşamam. Yolda kelyapti robik. Xizmatimiz davomida nazorat qilib yurganimizda 3 nafar fuqaro mast holda bozor atrofida yurganligini ko'rib, shaxsini aniqlash uchun maqsadni to'xtatib gaplashamiz deganimizda faol qarshilik ko'rsatib kurakda turmaydigan so'zlar bilan haqorat qilganligi sababli ichki ishlar bo'limiga olib kelindi. Hozirda tekshiruv ishlari olib boriladi. Azizlar, ogoh bo'ling, jamiyatda belgilangan tartib-qoidalarga amal qiling. Zero ogohlik zamon talabi.